Sevenin gücü tut elimi, din yüreği, alma elini, uygarla beni. Bülbül senin, benim fişimi, ölçek bilmez. Sevenin gücü tut elimi, din yüreği, alma elini, uygarla beni. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting? Allah'ım desin. Sağımın var, söylerden mi? Sağımı ötkertmek. Sizin karşınızda kim var?
Ne basma? Yine sıkar. Sonra da çok önemli. Çingil. Yok mu başka? Şöyle ben bana şöyle. Resim çek böyle. Tamam. Ay, hoş geldiniz damatlı. Hoş geldiniz. Kim? Kim? Kızım şuraya ne? Doğru. Oturma bunu tekrar. Biz madeni düşemiyoruz. Horozlar gibi. Neyse, koçlar gibi. Bilmeden. Akarsın. Ya çok diyor ki, Ama şöyle- hepsi bir şey şahsı. Şahsı da çok geç artık. Çok geç artık. Tamam kök getiremde. Yok yok değil aç. Aç. Dağıtmak Aç. Kolaydı. Dolar da. Dolar ısak mı? Uyutma ısak mı? Uyutma da ısak mı? Hey, ısak mı? Buldu. Uyatamıyor. Sen kiga mihman olmuşsun musun? Ne oldu? Manda. Koyup yaşa. Kurbanlar gibi küçük koy. Bir tane tamam. Ben çok benim ondan sonra. Aşır Berdoğan. Güzel düşsün. Güle uçuyor arkada. Götür beni. Geçin şöyle. Kanışı. Gerçi ne saklayalım? Konuşurum orada. Öldüm. Yiğitlerinize şöyle bir olarak koysanız sıra çekelim. Arsın. Azıcık şöyle yaklaşın. Hayır. Şöyle açtım. Çektim. Şöyle alalım. Bu sana. O zaman yine bir sana. Kameram ben izle çıktım.
İyi işte. Tamam. Olmaz Şöyle bakalım. biraz sürseniz. Şöyle açsanız bana doğru versen bir surat çekip koyayım size ben nerede. Atımızda. Bana doğru ararın şöyle. Tamamdır. Bize bunu uğraşsın. Toylanmayarak, selamun aleyküm. Aleykümselam. Mana yaşlar hoş şekersin. Kuzu köp müsün? Nasıl pısa İngilizce? Nevre toylarda işte oturup hizmet kılıp jirek bizlerin. Ben bir yılca koyarım. Ay sağ olun, haydi oluyoruz. Uzatıyorum da. Başlagan. İçtik öyle. Yok bir iş yapayım. Yok siz özünüz bazen. Evet, çıkırsanız doğuştan doğuştuğumuzda. Tabii anladım. İçken de yaptığımızda. Düşkün başlagan. Aldı onda. Nasip olsa canım şaşına. Planınız kutlu olsun. İng zaman planı şunday olsun. Nasip olsa hemşe oynap ölüp ko'ngillab jiraylik. İngilizce univerlarni ko'ngillab. Xudog'aylar bilan Xudo bilan qatnashishda bo'ladi. Nasip olsa qarindoshlik kattalari uchun. Bilmaganlar bilan buraya bekar kankalar var işte. Alın sen. Ya, sen okuyup mu? Altın. Tamam, okuyup mu? Bu anasını aldık seni. Yurtumuz parahat olsun. Kızımız bilen kıyovumuz hem koşa qarsın. Hatta yinasiga bepalı. Kelin kıyov olsun. Xudochiligimizdan ming yillik bo'lsin, ham shishitib og'zi birlikda o'tirib yurakda. Eng jamol kunimiz ham shunday kun bo'lsin. Angizlar. İnşallah. Hani yigitlerden yok mu okuyacak? Muhammed Aytcar'ın. Aytçır şu beni adı. Akası Aytcar sınavı. Ağzıq, biricidən can sağlıq. Bize kameranın keyinim koşa qarısın. Bize keyinimiz kızıp varsın. Bakalım olmasın. Nasip olsa bu yıl 50 to'ylar olsa endi 50 to'ylar nasip olsa Xudochilik 1000 yillik anda jetganda hemşe qatnashib tovar intifosimiz ko'payib Amin. İnşallah. Bunun için al vermeseniz de bulmaydı. Koymazsın ama endi. Ne kadarıydı? Aytınlar tasqı aytın ganız. Sağlığa zirlik toylar kutlu olsun. Cemşit uzak. Toyla ulaştı. Baktı olun koşalarla. Haydi abi gerçekten. Telefon hocam, oturursun musun? Bilemiyorum. Can aldın mı?
Medya var medya. Yok, boshqa yerda kelgan. Shaxsdagi Tamam. Yine var. TL eslerdi. Kötü turmalar. Hadi. Dua. Diyorum Allah kandı. Daha şu külün açtın. Külün açtın. İyi din. Bu sana bir yaka kalan. Hani gitmedik var mı? Oytman var mı buraya? Oytman'da söz bir tane baştan böyle gap dermen dediğim gibi. Bu kadar Ya, nerf mi var? Nerf. Ol ilk öyle koşul baytayınız oğlum. tak tak aytan ince. Bence formu var. Jamshid aka. Jamshid ashtada güzel bağlı bulundu. Dünyada en bağlı semyalarning biri o. Yok, nasib bo'lsa liberatorlarda hamsha keldiga borsam, safga o'zim to'y deb borayap. Dasturxonlarimiz yeniga bo'ylab o'saversin. Qo'shib bermaysiz? Baştan tasdaqlarınızı açıpsın, ürünlerinizi kızartmışsın da. O'ylaganlarsa bağlı. Mutluluklar. Alır. Sürpriziydi, geldin mi? Şu ko'kko'lak qilsam qilyapti. So'z berman deb. Güzel Jamshid baxtli bo'lar. Eng yomon kunlarim ham shunday kun bo'lsin. Yaxshi kunlarda o'tirib yuraylik. Baxt to'ylarida o'tiribmiz. Inshaalloh ish to'ylarida ham o'tirib yuraylik. Chaqirsam deydi. Ağzı. Aytlarını kesiniz. Satqı kaçapın deyim. İşte kaldı. Aytdi aytdi. Ağzı bağırıştırmayın. Dur dur ay. Kaç taraf koyular? Cepper ayday. Var tane var mı? Ya ayt da bol bol ayt. Eşit dur. Şaht kurgan. Cepper ayday. Nasıl koyta onun da? Utandırdınız hayvanayı. Bunu alttan tayarlamalı kasta. Hadi oğlum. Cepper ayday ayt. Bak aslan. Bak bu Allah sen. Bir de Huda getirdin ha. Sağ ol, teşekkür ederiz. Artık çorlu elime öğrensin yani. Olay. Sen telefonda bak. Gol yapamazsın. Doğmasını havalasın. Olya. Hep basıyoruz için oraganda değil. Öyle kuvvetli yapacağız. Yap yanaştan. Aferin. Jamshid. Bon. Assalomu alaykum. Başaran sarpınız çıkar. Onu kurtarmadın mı da işte ulan. Böyle kolay. Nasıl içirelim mesela işte. Hamma gaplab bo'ldimi endi?
telefondalar yüzünü yazmayasın bizimle. Qo'y bering. Bizim bir yaştan bir tane asalım. Bizim sana bir yaştan. Tamam, kesin saçlarım onda hazır. Diğer kameranı çağırın. Bu. Bağırdı ama. Bir yerimiz o. Falan diyen caz çok mu sizde? Hani endi kelgan do'stlar so'rovimizni aytganmiz. To'rt to'shaniga. Jamshidna. Gamle. Birinchidan to'yingiz qutlu bo'lsin ashna. Nasib bo'lsa baxtli bo'linglar. Qo'shakaringizga qilib yaxshi kunlarda qatnashaylik. Boshqa vaqtda bo'lmasa ham. Voy do'st. Burada Cemşit vakti bu var. Nasip ise beşilerini toyda şimdi oturayım. Birimi bölüm tıkladım benimse. Bu işi şartlı var. Ama sonra var. İyi bahane film bilen kıyıda. Esten çesaret. Hadi bir toylar otlayacak. Var olsa var. Biz o tuttuk. Cid tuttuk da o'zi. Ha yana mıkıya. Yusrat atma. Ortaga gapiramiz lazım. Mikrofon. Bizim yok mu? Hava koy. Araştırıp sen. Ana sesiyle kaçtıysa. Ana sağ ol sen de kusuma. Toylaran kullu olsun. Koşularına koşa geldim. Önümüzün nasip olsa. Allah kudasılığınızdan mutluluk olsun. Buna yaşayan faaliyetler etsin. Xudochilikni yo'lchibdi ham. Keyinler. Kuyun. Keyin ham tushundim. Ha şöyle bir beraber koyalım şu şekilde. Nasip olsa. Baratlı olsun. Bu şiirini yaxshilab tushirmizda. Ikkovimiz ham tushunadi. Tamam da var. Rustam telefonla yapmıştı. Başını düşürdünüz mü niye taşıysa? Evet, düşürdü. Telefonla taşıysın da lazım. O yakayım taşıda geldi. Başlayalım da oturmayı bir yapalım. Telefon ters düşürdü deyip de bunda. Oldu. Ay men mana qirib qoldim, men ko'zimga yosh chiqmadi. Maymunlar başlayıp denizler. Şundan önce başlayalım. Aman başla. Lan 1, 2, 3 başladı. Yaxshilab yediringizda da. Ha?
Patlak koyalım. Ha. Oh, barakallah. Neydi? Paltağına. Yaxshilab qo'ydim. O'shiraylik. Kuyov aytib qiydingiz. Kiydirganga biz beringizlar endi. So'ramasangiz ham chigitlar tayinib turibdi. Rahmat. So'rasa so'raymiz. Ulug'chiq bugun Yo'q, chidaysiz. so'ramasangiz ham beradi, uni janasi yo'q uni. Jana bu yoqqa o'tib turdi degan bu o'tib turibdi-da. Ha, endi ulug'chiq so'raymiz. Qisira bakmanglar bugun. Bugun Mana kimlar o'tingizlar endi janorim jani qo'yayotgan. Nergis kelsin. Kiyingan onlar hep bize onlar qayoqqa qarab yo'qoldi. Bizga kelib qo'yib qochyapti. Ha, ko'rib ba'zi bu yoqqa Tez kiyingizlar. Jackson qilingizlar. Aha, uydunda. Talablar bora buni bersa. Ayna var edi. Ayna kuzatamiz. Kiyen çok kiyen. Ayna qo'yib qo'yinglar. Bizim kuyamiz ushlaymi, keyin ushlaymi? Bizim oynamız hayat qarab ketdi. Oynaga oyoq tutib ketdi. Yo'q, oynalar qochib ketdi, oynamiz. Ju'sunda. Bizim kuyamız ushlaydi, qaramsiz. Bizim kuyamız ushlaydi, qaramda. Kelinimiz o'g'lim ushlaydi. Hammasini ushlaydi. Ha, bo'ldi. Qalpoq o'z vaqtimdan kelmadi mana. Zakazlar kelganda bu. Tajikdan kelgan, Tajikdan. Rahmat endi. Boshqa irimchilarimiz qolmadimi? Bor, irimchirimiz. Hal ko'rib jirimiz bilan iynala. Chimildiqlar pasakda tushib. Pasrak. Biderim. Pasib turamiz. Pasib turamiz. Ey yasham. Irimchirimiz bor. Qarayq. Biz irimchirim qing'aydib turmasdan Saga olga tushirib keling ko'rib. qilmasa bo'lmaydi. Iziga o'ting hala. Bo'lama. Ketdimi? Iziga o'ting siz. Iziga o'ting. Iziga o'ting. Iziga. Orqasidan ting, orqadan video ko'rinasiz. Ha, video ko'rinasiz. Armishilda. Arqadan bir o'tkazinglar, keyingidan o'tkazib qo'ying. Ha, beltirib. Ha, mana videochida ko'rib birib ketgan ham zot mansini. Ana. Bizim köyge bo'ldi. Aynan soqdim bir gazak. Ay yasham. Yo'q, soqmayman. Olsun turdi ha. Qizimizga qattiq gapirmaysiz. Jomon ekan kechasi Ya yaxshi aytasiz. Siz kutanliklardan da chiqmaydi. qattiq gaplarish mumkin. O'tiringlar. O'tiringlar. Siz sal torting dasturxonni bu yoqqa. Aha. Sen chiqmagan asab olmayman chicha. Alaymi? Avo shu amardan javob qo'shib samardan. Nurik bilan men sizni chaqirdi. Shuncha bilan bo'lar deyman. Kesin men qoldim. Men sizni qochadi yana qarab bilan. O'tmay chaqiringlar. Yig'on Bismillah. Maraqa seshin picha ochiq ko'rinsin oldi. Ha. Sen jigitdan qochaman. Kim yaqa? Hozir Bayna bu qama deb. Javlu bering ikkovga. Kelinga javob ber, kuchli bo'lsin. Siz nom bermagan bizni kelinga. Beramiz uni. Shu bag'imizdan shuni. Ha, hali bo'lam bag'ad ona shuni sistemani. Yana kimga berayim? Oshnasiga bering, oshnasiga. Beraman. Do'sti qayerda? Kelin do'sti. Kel, do'sti yo'q. Kelin do'sti qayerda? Kel yerda mayliga. Oshnasiga bering, oshnasiga. Mayliga kel. Kel oshnasiga beqay muzatcham oshnasiga. Do'stiga ko'proq beringlar, jo'liqib. Qora olsin. Mana bu men. Jimali taylamali emasmi? Mavot taylamali emas. Mama men çok sıcaktan beri. Nimasi yo'q?
Benim kızıma Hangi çıksın diyen meseleler ütkazlar var. Versa. Talep bir hafta var. Hala şebat çağırma kuberek. Çoğun aha. Şuna verin. Bana bırak. Kurtarın kuşlarları var. Anızlar sizlerin kimizler? Hala şu yana bir maliniz var. Vakti açılmaz. Bu oldu en iyi kaldı. Birine Bana çeyrek. Gelin hele. Kim var öyle mi? Ağzına sen ağzına. Nasıl kısın? Ay yaşa. Kimizler yani? Kolay kolay. Bilmeseniz biz yemeyiz, alamayız. Hala derstasın vakti açılmaz. Derstasın cimaz. Anzarı. Ne bence bu yaşta kimler? Koşacak gayrı. Ha, ne olsa bula. Anızlar kimizler? Öyle göndermekin. Yok, onu öğrenmeden işi Bura hala azar. Ava, şirin taraf değil mi abi? Birazdan benim de. Paylaş beyaz yine. Şimdi gırlatı duanayım bir. Kim var? Muhammed Aga. Kıyıdan akası gem jetinize. Kıyıdan akası gem. Muhammed Aga. Muhammed Aga. Kıyıdan akası gem. Video çek. Kıyıdan akası gem. Man kıyıdan akası gem. Kulağıma ciddi kıyam. Yok. Hem sana da Aynı gitar yok. Yine bir toy var mı diye veririz. buyurun kızım olsun. Örpe oynanılmaz da. Buyurun dolaşacaksın. İlk tarafta ya. Tamam gelsin. Hanıydı. Kelin kıyav olup jirsin de hem şaşırtıp toylarda jirsin. Hadi kettik. Şimdi bizga ruhsat beringizler. Yolda açыңызlar. Açılası son değilsiz içim hazam.
Yaşlılar biraz dua verip bildirin. Atası orada. Atası gelin aşağı gidelim. Maşına mindirek geçti. Dua verip bildirin. Sen yaşlılar. Kulmurat. Kulmurat başını açın başını. Kızım açamaz. Dua verip bildirin. Şunu asana. Sağın bağıtlı olsun, hoşça kalsın. Üçüncü gün güven içinde olsun. Atayına sevap alıp, kendi kana sevap alıp, bağıtlı. Günümüzsün. Amin. Mendirim can. Dua versin bu derler. Hadi. Hoşçakalsın ya da takılar. Tatlısı isteyin. Sizler kelini ko'p ko'ramiz. Oz ko'rasiz. Ketib qo'yadi, men ketib qo'yadi. Ben ona yaptım. Yo'q, siz yaqinlashing debdim siz. So'z beribsiz. Çaba yağını men versin. Kita rakam var. Sevdim ben yana onun kavarıyor Min yani sevciyim tapasıyor Yok bugün iyi yeni erti Tapyarın içimde mahana Yekke seni söyünümü aytmana Nem oluyor bana Şonca kılır idi senin insana Barın dilim yekkesi doymana Sevdim ben yana onun
tapası yok. Yadama sen inni qarashıp ben söylendi yerime Ağlamarım seni sebebi sen gerek yüreğime Söyledim onu yana onun haber yok Söyleyüşüm tapası yok Söyledim yana onun haber yok Men yalay söyleyüşüm tapası yok Söyledim ben yana onun haber yok Söyleyüşüm tapası yok Söyledim ben yana onun haber yok Men yalay söyleyüşüm tapası yok Maşını alın.
in Kuwait is connected successfully. Cüneyt'in de tayözü gazdı var ha. Neyi vereyim? Perakende satışlar geliyor.
Şafak çalıp duruyor şunu. Bundan şundan şu yaptı. Şu bola sizde. Ha? Kiyişke bitti hem ama bu ne kadar uytar olan kıyar. Kuma yapma. Buyurup paylarınız var. Ay. Var bayram şu akar. Dostu şu hocam bu ayı. Bu yapamadım. Kayınma Cidirsin kanıp taylıqtı. Bismillah. Altın taxtlı olsun, kızlı olsun diyorsun dedi. İşte ama. Kızlı. Ben hiç kimeyim ben dostlar açık mı? Siz bilin de siz bilirseniz. Var dostlar kim oturup da kaçtılar, kaçtılar. Biz çay veriyoruz. Ama da çay içtik. Ben de dostlar. Kim dostlar sen hem girdim, dostlar hem girdim. Jokson. Köyler hep dostlar. Öğlenmeden çekimler varsa kesin. Ama kesin ölemeden çocuklar olsa gülecek kuş bir amız. Kine? Ruslan seni aldı mı? Ha alıyoruz lan. Ben şey paylık. Ceren ben krem kamyonum mama senin Ben ortası kalır. Birinci bir yaka kalanlar kuma yapar. Kimi mi ben aldım? Kulaklı bir kalan. Öyle tabaka birini şey yaptın ha? Doğa verin böyle. Aynen doğru yaptı. Sen sola kalırsan buradan Bingem. Ayda film bu. Oğlum buna kurşa karcamıştım. Kayına kaynatasın. Yok bu. Direkt. Geline nasıl kız geldi? Ruslan. Çok güzel. Çok güzel.
Güzel. Kap gitti o zaman. Değil. Muzika sorma. Hoşuna gitti tane. Harika. İşte savundu. Yegeler işini tutamam. Aman, abla hanım, hadi sen şekerce uzattın kalktığını bir koyun kaldı bir tane. Koyun cirve bir taşını yap. Şeker şey mi şu? Ha o şeker çay. Anlat. Ya hadi uzattın sen. Ya şu yine Allah duydu Allah razı olsun. Sen kubrak tezrak gelin al. Kızın şey kızın da tamam. Çekilere bilmem mi şeker? Çekilere çıkıyor şeker. Buna gelin değil mi? Ha bir güzel o. Benim için çay yapsam. Mustafa telefon. Ağız ağzı. Ağızda batı gelin mi? Yıllar olsun kola. Yapmayıp durma. Başta ses verin, ses verin. Yeni heyecanlar nasip olsa, beşik toylarda oturmak, nevre toylarda oturmakta nasip olsa inşallah. Başta da sımızlar olmasın, nasip olsa bugünden toylarda yaxşı ötkazip, yaxşı antarda devam edin. Ulaştırarak. Ele alsam lelem senin suratın, gözümde canlanar gözül seyratın. Ele alsam lelem senin suratın, gözümde canlanar gözül seyratın. Gelsene seyenim bolsana bağıtım, senin özgani söyle yok bana. Gelsene seyenim bolsana bağıtım, senin özgani
Şimdi men alım ýzyňdan garap Hanka gidip baryam çalaja ýörep Bakışың dermanır canıma yarap Senin didarыңdan doýmay hok maňa Bakışың dermanır canıma yarap Senin didarыңdan doýmay hok maňa Ay aydın geceler yar yadıma salar Yar yadıma salar Seni yadıma salar Hey bolsana bağıtım sana sevim gücalar Sana sevim gücalar Gel göwnüm injalar Ay aydın geceler yar yadıma salar Yar yadıma salar Seni yadıma salar Bolsana bağıtım sana sevim gücalar Sana sevim gücalar Gel göwnüm injalar
Dünyadaki en yaxshi arzular tilayman. To'ylar bo'lishlar. Hafta qolib kerak.
yoshlar baxt misol to'ylaringiz. Azizlar, bugungi baxt to'yimizni o'zbekona urf-odatimiz bo'lgan kelin salom bilan boshlaymiz. Kelin salom aytamiz. Avval Xudoga salom. Kelin salom aytamiz. Mama Havoga salom. Kelin salom aytamiz. Payg'ambarlarga egilib turib kelindan salom. Joy namozi qo'lida, Makkatilloh yo'lida. Kelin salom, assalom. Bobojonlarimizga, mamajonlarimizga egilib turib kelindan salom. O'g'il tug'ib kerilgan, sepqig'ali eringan, bozorma-bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom, assalom. Qaynona jonisiga egilib turib kelindan salom. Dangillatib to'y bergan, mangillatib qo'y so'ygan. Kelin salom, assalom. Qaynona jonisiga egilib turib kelindan salom. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom. Qaynona jonlariga, amakijonlariga egilib turib kelindan salom. Barakalla qaynona jonisi, baxtli bo'lingizlar, kelin-kuyovlar, serfarzand, taxtli bo'lingizlar deymiz. Bormikan dunyoda onadek shirinsiz, onalar quyosh bo'lsa, farzandlar bo'lsin yulduz. Sog' bo'ling onajonisi. Chaynakda choyning shammasi, aylansin-da ammasi. Kelin salom, assalom. Ammajonlarimizga egilib turib kelindan salom. Yuzlarida xoli bori, lablarida boli bori. Kelin salom, assalom. Xolajonlariga, abusinjonlariga egilib turib kelindan salom. Barakallah. Beqasam to'ylar yarashgan, to'y kamiga qarashgan. Kelin salom, assalom. Tog'ajonlarimizga egilib turib kelindan salom. Bo'lam, bo'lam kelsa kilaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib xizmat qilaman deb bo'lajonlarimizga ham egilib turib kelindan salom. Qora tufli poshnasi, Piyodiraning oshnasi. Kelin salom, assalom. Piyodiraning oshnalariga egilib turib kelindan salom. Kastim shimlar yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Kelin salom, assalom. Qiyojo'ralariga egilib turib yana bir bora salom. Barakallah qiyojo'ralar. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom. Qiyojo'ramizga egilib turib bir chuparta salom. Barakallah, baxtli bo'linglar, qarsalaringiz bilan do'stlarimiz. Endi esa Qiyojo'ramizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek go'zal chehralarini ochib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Og'ir molini boshimdan silolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevilgan yurak Qiyojo'ramizga toy ekan. Onajonlarimiz uchun tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Bormikan dunyoda onadek shirinsiz, onalar quyosh bo'lsa, farzandlar yulduz.
otacanım. Ululaysız hep nazada muamımızı. Elim içine ardaqlaysız şanımızı. Bütün kılıp üstürdünüz nanımızı. Sizni qanday quvondiray otajonim. To'ylar ko'rib, farzand ko'rib sevindiray onajonim. Sog' bo'lingizlar, kelin-kuyovlar, baxtli bo'lingizlar deymiz-da. Endi esa kelin-kuyovlarimizni davramizga, vaqt soziga, baxt soziga taklif qilamiz. Çok sazanlı sazini, hafızını kuylasın. Davrani kengroq oling. Kelin-kuyov baxt soziga, vaqt soziga o'ynasın. Marhamat.
qilib qolamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot guzari shunday shirin damlari bilan ertayu kech umringizga umr qo'shari. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday pochchajonlar bilan deb erkin pochchasini davramizga sizga chorlab qolamiz. Marhamat. Keling Erkin akamiz, to'yimizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymizda, Erkin akamizni sizga chorlab. Söz beramiz, rahmat. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlarimiz bor. Mana bugun Boltayev xonadonida katta to'y tantana. Bu to'y tantananing sababchisi bo'lgan Jamshidjon Nurguzal 2 yoshli baxti uchun hammamiz sevinamiz. Ularni baxti parlab o'nib o'sib, inshaalloh to'yga nasib bo'lsa, birinchidan Turkmaniston vatanimiz Ko'tanta e'tirofimizga kattadan katta, ko'pdan ko'p salomlar so'raymiz. To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat, so'z beraman. Sog' bo'ling akajonimiz, sizga ham uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilab qolamiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmonim, mezbonjonlar, yana bir bora xush kelibsizlar. Mana bugun Boltoyev Narquvvat akamiz hamda Ro'zigul egalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari, o'g'illari bo'lgan Jamshidjonning bir boshini qilar ekan, albatta to'yganlariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa, Nurguzalxon sizning uyingizga kelin emas, qiz bo'lib kelganlari rost bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Qilichevlar oilasi, Qilichev xush keldi qaynim hamda Sharafatxon kelinlarimiz. Bugungi tutayotgan to'ylaringiz muborak bo'lsin, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Bugun qizaloqlaringiz Nurguzalxonni baxtli xonadonlariga kuzatib qo'yar ekansizlar, albatta sizlarga ham kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa, Jamshidjon sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib kelganlari rost bo'lsin deymiz. Baxtli bo'lingizlar, kelin kuyovlari. Aziz kelin kuyovlari, men sizlarga tilayman olam baxt. 4 ta farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tikanmas boylikni, $1000 oylikni, uchastkaning dodasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, harmoningiz g'allalarga, xonadonlarimiz esa farzandlariga to'lsin deb tilab qolaman. Baxtli bo'lingizlar, kelin kuyovlari. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asardek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Marhamat, kelin kuyovlar, sizlarga o'tirishga ruxsat beramiz. Baxtli bo'lingizlar yana bir bora. O'tiringizlar, kelin kuyovlar. Boltayevlar xonadoniga hamda Qilichevlar xonadoniga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Barcha kelgan aziz mehmonlarga esa xush kayfiyat onlarini, oldingizga qo'yilgan noz-ne'matlardan yeb ichib o'tirib, bugun kelin kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Yana bir bora sizlarga sog'lik tilaymiz, afiyat bo'lsin deymiz. Azizlari, chin qo'shiq har doim yuraklaridan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni diliga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan endi navbatni chin qo'shiq shoidalarimizga Turkmaniston bulbuli, Turkmaniston emas, Istanbul yurtimizda ham o'zining jonli ijrolari bilan qalbingizdan joy olib kelayotgan ukajonimiz Shazamonjon Ochilov hamda Oliyaxonim Panjiyeva bugun sizning xizmatingizda. Baxshi derlari, qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Shazamonjon, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini.
Kız degani shunday go'zal oy bo'ladi. Yigitlarimiz doldir terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari shunday zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kiyovlar kelinchakka jir bo'ladi. Shozamonjon qo'shiq aytsa o'ynab qoling. Kuydan elning to'ylari shunday zo'r bo'ladi. Marhamat san'atkorlar. Ey rahmat berma, bu to'ylarim bo'lay o'tsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Barcha mehmonlarimizga afiyat olsun. Sizlar uchun o'zlarimizning yangi sho'x qo'shiqlarini davom qilamiz. Barcha yigitlarimiz, qizlarimizga, musofirda yurgan yigitlarimiz, singillarimizga omad tilaymiz. Sizlar uchun bo'ladi qani ketik. Yangi qo'shiqni davom qilamiz. Berkelar, to'ylar o'tsin. Ya, qani baqtur.
when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just give me up. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just give me up. Don't be scared.
Kadamını basıp dağına dağına Gene de yanımdan tamana Çalan sen için gitara Tamara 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 Kadamını basıp dağına dağına Gene de yanımdan tamana Çalan sen için gitara Tamara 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 Come on,
xoning bilan bori, yasalgin shavkatu shoning bilan bori. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bori. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon-u mezbonjonlar shirin shakar so'zlari, dasta-dasta gullari, savg'ayu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan endi navbatni tabrik so'ziga beramiz. Bugun kelin-kuyovlarni tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kelinayimizning patronlari Chinor xonimdan eshitamiz. Keling Chinor xonim, so'z navbati sizga. Hamda shunday shuda jajgina qizlarimiz bor. Oila hamda jeren qizlarimizni ham davramizga so'zga chorlab qolamiz. Kelingizlar jeren oila hamda kelinayimizning patronlari Chinor xonim davramiz sizni kutmoqda. Chinor abla, gelir misiniz? Chinor soya bo'lsin, kelin-kuyov yashasın inoq. Sevgilari doim bor bo'lsin. Men yursilib sevgi g'ashtini biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin-u, to'rtta bo'lsin. Yana qizlari deb tilaklaymiz-da. So'z navbatini Chinor xonimga beramiz. Marhamat. Chinaga. Tamam san'atkorlar, so'z bilan Chinor xonim nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshiramiz.
kelin-kuyovlarimizning to'y davramizga taklif etamiz da. So'z navbatini, tabrik navbatini do'stlarimizdan eshitamiz. Kelin-kuyovlarning guvohlari. Kelingizlar, so'z navbati sizga. Akmurat kuyovlarimizning do'sti. Kelinayimizning Aynura do'sti marhamat. Do'stingning keng bo'lsa, shunday go'zal davrada doim hamrohing bo'lsa deb so'z navbatini do'stlardan eshitamiz. Marhamat do'stlarimiz. Assalomu alaykum başna. Kelin bilan baxtli bo'ling. Başnalardan $1000 podarkamiz var edi. Shuni topshirishga ruxsat qilingizlar. Jamshid. Rossiyada o'qib turgan yoshlardan Gorka oshna. Gorka. Oshna, Turkiya yoshlar vatanam bir Gorka. Ey yaşang oshna. Jamshid güzel Balqabul'un dostlarına adam patrakamız vardı. Onu da ben uzattım. Jamshid Nurgüzel Baxtibullar. O kadar mı? Sağ olunuzlar, sanatkarlar saz bilan do'stlar.
gaplarni, sizdan so'rab tilla baxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxtli sog' kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonidan to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin baxt to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxtli sog' kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Azizlar, endi esa kelin-kuyovlar uchun duo berib qo'yish uchun Xushmurod Eshon bobomizni davrimizga so'zga chorlab qolamiz. Keling, bobojonimiz, kelib bir duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana ichki ishimizning sababkori bo'lgan nevaramiz Jamshid bilan qo'shiq qarshi nasib bo'lsa, Jamshid bog'otda bo'ldi. Yendigi yil shu kunlarga nasib bo'lsa, beshik to'ylarga kelmak muyassar qilsin. Ro'ziga bilan narxo'dashlar qo'shiq qarshi shu masalalarning vaqtida quvonib yursin. Hammalarga kelganlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Endi bir duo qilsak ketsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina va ala alihi va sahbihi ajmain. Ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Ishtirishlayotgan ishlarni nevaralarimizga nasib jamshidlardan ushlarni qo'shib qarasin, yo'llarini ochiq bo'lsin, mushkullari son bo'lsin. Jamoatlardan juda tez bo'lsin, jamoatlar asatash bo'lsin. Kelayotgan afot kulfatlardan ko'rinmay kelayotgan bo'lay qizlardan Parvardigor o'ziga asrasin. To'qqizta imom Rabbana bo'yicha nato'g'amlar qo'llasin nasib qilsa. Nimaiki niyatlarini bersin Parvardigorga. Alhamdulillah yo'ldoshi bo'lsin, qulxonlar qurboni bo'lsin, to'rt shaharda do'stim desin. Rabbina atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Rahmat qilsin. Allohu akbar. Rahmat kelgan uchun sog' bo'linglar. O'zga tirsatam rahmat. Sog' bo'ling Eshon bobo, sog'ingizni olib qo'ying. Eshon bobo, duomiz uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doim shunday duo berib berish nasib etsin deymiz. Endi esa kelgan aziz mehmonlarga sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deymiz. Sizlarga xayrli oqshomlar tilab qolamiz. Kelin-kuyovlarimizni yor-yor sadosi ostida baxtli xonadonlariga kuzatib qo'yamiz. Marhamat.